$6800 atrofida yaxshi Spark qidirganlar uchun yaxshi taklifimiz bor. Bir qo'l egalaridan 2020-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiya avtomobilimiz. Bosib o'tgan masofasi 105 ming kilometr. Mashinamiz texnik holatlari juda a'lo, juda ideal turibdi mashinamiz. Balonlarga keladigan bo'lsak, charmxo'y yumshoq balonlar taqilgan. Mashinamizga metanlar yangi uстановkalar qilingan. Mashinamiz salon qismiga keladigan bo'lsak, juda ajoyib. Shunchaki tomosha, yaxshi chexollar taqib qo'yilgan, Magicar signalizatsiyalari bor, podogriflar qo'yilgan, ABS konditsionerlari bor. Probeglari 105 ming yurgan. Farlar ledlar qilingan. Kraskasiga keladigan bo'lsak, mana shu orqa eshigini yarmida pitnosi bor ekan. O'zlaring uchun bemalol tekshirtirib, proverka qildirib olsalaring bo'ladi. Mashinamiz naqd avtokreditga ham beriladi bank orqali. Boshlang'ich to'lovlari 15 million 93 ming bilan chiqar ekan.